Adajon, boshlab bering. Ol o'g'lim. O'g'lim? Osh bo'lsin. Lekin necha marta aytganman, kattalar boshlash kerak deb. Yemayman. Ada, Alo. Aha. Rostdan? O'g'illik bo'ldimmi? Ofitsiant! Ofitsiant! Hozir. Odamlar 10 yil deganda o'g'illik bo'ldim. Hammaga ikkitadan shashlik. Xo'p bo'ladi. Ada, soka bering. Xush kelibsizlar, nima berasiz? To'rtta shashlik. Tishga so'k. Xo'p bo'ladi. Ha, uzr aka, bular o'g'lingizlarmi? Ha, o'g'lim bo'ladi. Kecha 10 yil deganda endi o'g'li bo'ldim dedingiz aka. Kecha qornim to'ymadi. Shashlik olib bering. ehson qilsin. Shunaqa ehson qilginki, o'zi bilmasin.